Bu bizani финальный aksiyamiz. Ulgurib qolinglar, o'rtoqlar, chunki bunaqa aksiyalar boshqa bo'lmaydi. Qaranglar, ustimdagi ko'ylakni qanaqa chiroyli. Buni materiali итальянский batist, bemalol hijobli, hijobsiz qizlarimiz kiysa bo'ladi. Qaranglar, qanaqa chiroyli turadi ustinglarda. Oldilari shunaqa замок li и qo'llarini ko'rib turganinglarda manjetli qilib ishlangan. Buni har xil printlarda olsanglar bo'ladi. Jasmin, xohlasanglar shunaqa yoqut, горчичный, elektr ranglarida bor и shunaqa цветной ranglarni ham topsanglar bo'ladi. O'zinglarni didinglarga moslab olib ketaversanglar bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari atiga 250 ming so'm. 250 ming so'mga 4 ta ko'ylakni olib ketsanglar bo'ladi. 4 ta ko'ylak shunda 1 million so'mga aylanadi. Bemalol kelib, Ira Fashion do'konimizdan o'zinglarga xohlagan ko'ylaklarni olib ketsanglar bo'ladi. Razmerlarni aytib o'taman. Turk razmerlarida 36 dan 44 gacha, o'zbek razmerlarida bo'lsa 44 dan 60 gacha razmeringlarni topsanglar bo'ladi. Bunaqa ko'ylaklarimizni juda ham mazza qilib, xohlagan joylarga kiyib borsanglar bo'ladi. Практичный, umra safarlarini rejalashtirib qo'ygan bo'lsanglar ham ayni muddao bo'ladi. Ulgurib olinglar, o'rtoqlar, 250 ming so'mdan Ira Fashiondan olib ketsanglar bo'ladi. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz.